Tadbirkorlar bilan birgalikda fikr almashib, hamohang ravishda ish olib boramiz. Elektron hisob varaq fakturalar xavf darajasi belgilanib, agar xavf darajasi yuqori deb topadigan bo'lsa, avtomatik bekor bo'ladi dastur. Inson omilisiz. Korxonalarni qiynab kelayotgan bir qancha savollar to'planib qolgan edi. Bu narsa to'plangan barcha savollarga bugungi tadbir seminari javob bo'ldi deb o'ylayman. 2025-yil 4-sentyabrdagi 153 son prezident farmoniga asosan qishloq xo'jaligi mahsulotlariga berilayotgan nol stavkadagi qo'shilgan qiymat solig'i imtiyozini qanday qo'llanilishi hamda 2025-yil 22 dekabrdan elektron счет fakturalarni shakllantirishda kontragentni xavflilik darajasi past, yuqori yoki o'ta xavfli darajada qanday bir ulardan saqlanish to'g'risida savollarimiz bor edi. Shularni mutaxassislarga savollarni bergan holda javoblarimizni oldik. O'zgartirish va qo'shimchalar biz tadbirkorlar uchun qo'llanilayotgan yangi imtiyozlar yuzasidan bo'ldi. Bugungi seminardan biz juda ham unumli, foydali maslahatlar oldik, juda xursandmiz. Bizniki outsourcing bo'lgani sababli biz ko'pchilik bilan ishlaymiz, ularga yetkazamiz. Biz bir kishi eshitdik degani ko'pchilik kelganda biz hammasiga yetkazamiz bo'lgan ma'lumotlar.